pay bordi, haligi hammasi minus plusi ham bordi. Oxirgi video ko'paymay turib, birdan ko'payib, sakrab ko'payishni boshladi. Hayron bo'ldim, nima qilsam trollar ishga tushibdi. Trollarni mana menga negativ yozishi o'sha YouTube algoritmi bo'yicha ko'paytiraveradi-da. Odamlarga ham chiqadir ekan endi bu bular. Bir resk ko'payib ketdi. Bularda tanlov bo'lgan, buni tanqid qilaylikmi? Yo bu o'sha taktikani ko'rmaslik, eshitmaslik, gunkar bo'lib otni aytmaslik taktikasini davom ettiraylikmi degan. Bu to'xtovsiz qochiryapti hamman degan. Jahongir Muhammad oxirgi marta meni nami yo'q qildi, baribir ham gapirmadi. Endi bular aytdi. Hech bo'lmasa trollarni hujum qilaylik deydi. Trollar sen qo'chqor so'ylashing kerak. Sen Jahongir Muhammadni tukiga ham arzimaysan, tirnog'iga ham arzimaysan. Sen gadoy va nima musurlar ichida yurasan, bilada nima deb haqorat qissa qildi-da endi. Tushundimki, bu troll nimasi tushibdi. Endi bu keyingi bosqich, ular tan olishni boshlaydi. Hozir men boshlayman, mana bu yerdan boshlaymiz. Mana bu yerdan boshlaymiz. Mana bu yerdan boshlaymiz. Boshidan boshlaydi bu nimani. Eshitilyapti, eshitilayotgan bo'lsa like bosinglar. Bular degan. Qo'chqorni ham ko'rmaysizlar, bildim. Degani yo'q, o'zini kadrlar. Lekin katta sahnada men bojlanib ochilish taraftoriman. Avtomashinalar bizga ham boshchi kirib kelish taraftoriman. Bir kuni bitta kattasi jahl bilan qattiq-qattiq gaplarni gapirdi. Eshitilyaptimi, eshitilyapti yozinglar agar eshitilyapti. Siz aytayapsizki, o'sha selektorlarga olib kirmaydi, ya'ni mening masalam. Eshitilyaptimi? Like bosinglar. Albatta daromadimiz kamda. Moshina qo'yishga hozir bizda o'ta o'zbekcha qo'yishdi. Hozir javoblarni ham agar cheklamasak-da, bu oxirgi savol degan gapni buzmonaga bermasam nima desam, shu savoldan chiqib qo'yishlarimiz kerak. Mana tusovka boshlandi. Ya'ni xalqni chalg'itish. Haligi hayyom davrida hayyom may bilan may ichib yotaver deb she'rlar yozgani, ya'ni xalqni noroziligi hozir Ironda juda past. Odamlar ko'chaga chiqib ketish o'shanda ham mumkin edi-da, inqiloblar har doim bo'lgan-ku nimalar. Sharif Umar hayyomdan nimadan foydalangan? U bir Mahmudjon Qo'chqorovga o'xshagan astronom, fizik, matematik bo'lgan. Uni aytganki, shu mana bizni trollarimiz hattoki xalqni aldashga ham nimasi yetmaydi. Intellekti yetmaydi. Sen yoz deganda keyin menga o'xshagan fizikadan nima qilib to'rt qator qo'yib, to'rt tilga yozib qo'yganda. Endi bu mana bu komanda, bu resurslar juda ham katta. Bular zvezdalar, yana bitta zvezda ikkinchi zvezdaga nima qilyapti? Ilyosdan boshqa jurnalist yo'qda, o'zbek jurnalist. To'g'rimi? Yana men bilgan kimlar bor muxbirlardan yana? Ovozi yo'q. Viloyatlarda o'tiribdi. Kelgan bo'lsa nima bo'libdi? Kelinglar, savollarni iloji boricha batafsilroq shamol yuqilib, yana bir soat, bir yarim soat o'tirishga ham men roziman shaxsan. Oxirigacha endi tamom savol qildingmi oxirigacha? Xo'pmi? Endi savol javob qilishimni bo'lmanaga to'liq o'zingiz boshlasangiz, menga 5 minut qoladi. Mana shu hozir bitta zarur turga o'qishim kerak ekan, qaytib kelish shart. 5 minut qoladi. Eshitilmayapti. Bo'lmanaga savol javob qilishimni o'tiring. Mana qattiq qilib ishlay. Rahmat. Endi eshitilyaptimi? Eshitilyapti deb yozinglar. Eshitilyapti deb yozinglar, eshitilayotgan bo'lsa. Ma'lumotlarga ega bo'lishdi. O'tirganlarda savollar paydo bo'ldi. Men kuni eshitilyaptimi? Yo'q-aka, men eshitilyaptimi? Savollaringizga rahmat. Maza qilib suhbatni, davra suhbatni eshityapmiz fikrlaringizni. Masala shunaqa bir dolzarb masalaki, yig'ilgan spikerlarimiz shunaqa bir spikerlarki, o'zimiz yetib keldik, hamma imkoniyat. Aytyaptiki, biz o'sha reklama nima kontrakt bo'yicha, ya'ni qanaqadir bir shartnoma bo'yicha kelamiz, lekin bu spikerlar shunaqa darajadaki, biz o'zimiz keldik, deyapti. Endi bularni obro'sini ko'tarmoqchi. Ya'ni bu axborot mafiyasining yulduzlarini ko'taryapti. Xizmatlarimizdan kerak, berishimiz kerak. Rahmat aytmoqchiman sizlarga va partiyaga rahmat aytmoqchiman shuni tashkillashtirgan uchun. Endi bir qancha mavzularda ma'ruzalar bo'ldi, shaxsan o'zimni qiziqtirgani bitta masala bo'yicha, hammasi ham qiziq, savol bo'lgani.
masala iş bermadi degan fikrdan aytdim. Jiddiy bir xulosa. O'zim ham o'zimchalik qo'shimlarim yo'qki, chunki hozir ham qaysidir sohalarda yaxshi ish beradi, ko'p to'langan kadrlar sifatida. Uzur, men tezlataman chunki bu juda ham sekin gapiryapti, normaldan emas. Ya'ni o'rinbosar bo'lganda ham uni tepasida bir rahbarlari, u tabiiy ki bo'lsa, biroq oyxona ishchilari bu voyalarni amalga oshirishni xohlamaydi, yoki bo'lmasa umumiy bir katta tizimga tushib qoladi. Mana ko'p bo'lishi mumkin. Bitta misol, Abdulla Aziz ko'p afsuslanamanki, yaxshi bir kadr Daniyada zo'r sharoitda, zo'r oylikda ishlagan odam bor ekanligida, har xil sohalarda bor ekanligida, o'rinbosar sifatida bor ekanligida, hozir bitta sohaga ko'rmaydigan bir sohaga jo'natib yuboradi. Hamma ko'pchilik mana shunaqa, ya'ni biz gapiryapmiz, o'yinchilarni gapiryapmiz, ular ish bermaydigan mana keskin bir xulosa qilyapmiz dedim. Bu bilan mana shu xatoni qilyapmiz. Hech farqlamaydigan bitta xato qilyapmizki, boshqa mana javob kelyapti, bo'lmasa va yana ularni yopilib ketyapti, qaysidir qaytib ketyapti. Mana shu bu bilan mana shu xatoni qilyapmiz, mana shu bo'yicha fikrlaringiz. Keyin keyingi savollar Alisherga kelsa, o'ziga beraman. Mana hozir bizlar xususiylashtirish yapmiz, xususiylashtirishi davlat rivoji o'rniga ketganligini aytyapmiz. Savol shundan iboratki, demak tashqaridan olib kelingan kadrlarning foydalanish darajasi qaysi darajada samarador? Masalan, o'sha umidchilarmi, o'sha Turkiyada o'qib kelganlar, ular ham samara bermadi. Hozir ham samarali, lekin biz to'liq foydalanolmadik. Bir narsa, bu tushunarli. Bunga javob oddiy, juda ham oddiy. Suvda yashaydigan baliqlar havoda yashamaydi. Havoda yashaydiganlar suvda yashamaydi va osmonda yashaydi. Hamma narsasi bor. Ya'ni o'shani muhitga moslashgan bo'ladi. Daniyadan olib kelyapsizmi, boshqa joydan? Ular raqobat asoslangan, ya'ni rivojlanish formulasiga asoslangan iqtisodiyotlar, ya'ni u jamiyatlar deyishgan. Bizda bitta mohiyatini aytib qo'ya qolay, qolgani bu ertak, cho'pchak, Ilyos, seni kallang yetmaydi bu narsaga, aqling ham yetmaydi. O'zingdan qahramon qilib ko'rsatasan, tildi haligi zashitniki himoyachisi hali Yelinani yelini ochganimda. 2 yil bo'ldi mana. Mahmudjon Qo'chqorov taklifini ko'tar, dumbil dedim. Ko'tardingmi, ko'tarmading? Endi hozir mani savolingga javob beraman. O'g'irlash, mehnat qilishdan veganroq bo'lgan jamiyatlarda elita uchun. Elita faqat o'g'irlik bilan shug'ullanadi. I sizlarga o'xshaganlarni o'sha narsani yopish uchun mana bunaqa tusovkalar tayyorlaydi. Boshqa hech narsa yo'q bu. Ya'ni xizmat sifatini yaxshilash, mehnat samaradorligini oshirish, umuman olganda mehnat yoki xizmat qilishga nisbatan o'g'irlik qilish xavfsiz va veganni bo'lgan mamlakatlarda, albatta elita uchun, ular faqat o'g'irlik qiladi. O'g'irlolmayotgan, o'g'irlikka do'st bo'lmagan asosiy massa xalqni chalg'itish uchun sizlarni yollaydi. Mana qayerda men seni nimaligingni, soxtaligingni, masalan til masalasida ham fosh qildim-ku. Dalshi endi GM masalasida, GMni yopish, ochish bu muammo emas. Muammo tashqaridan nima bo'lib, raqobatbardosh bo'lish uchun mamlakat iqtisodiyotini investorlarga ochish kerak. Ular kelib 10 ta mashina zavod qilmaydimi? Agar mashinalar Toshkentda, O'zbekistonda tiqilib ketsa, odamlar mashina minish nevigidni bo'qalar, mashina sotib olmaydi. Mashina kerak bo'lgan mamlakatlarga eksport qilaverasan. Agar o'sha mashinani eksport qilib foyda qilish nevigidni bo'lsa, ular o'zidan o'zi yopiladi. Uni birov yopib ochish shart emas. Dumbil iqtisodchilar bitta birontasi iqtisod fanlari yo'q, tizimli tahlilni bilmaydi. Hamon Alisher Qodirov mana bu kompaniyalarni himoya qilish yo'lidan yuryaptida. Bizga ko'rdik, bu Alisher Qodirov monopol kompaniyalarni himoya qilish yo'lidan yuryapti. Monopoliya haqida men aytdim-ku, dumbillar. Monopoliya bizdagi dunyodagi an'anaviy monopoliya emas. Agar bizdagi monopoliya bo'lsa, an'anaviy monopoliya bo'lsa, bu biz yaxshi bo'lamiz. Ya'ni u mana Yevropa, Amerikada monopoliya nimadan iborat? Chegarani yopib qo'yib, importni qo'shilgan rosani oshirib qo'yib, faqat biznikini olsang ham olasan, olmasang ham olmaysan degan monopoliya yo'q. Bu yerda importni qo'shilganlar juda
judayam kam bizga nisbatan. Ya'ni olib kirish mumkin, lekin baribir ham bu yerdagi ichki bozordagi ichkarida ishlab chiqarilayotgan korxonalarga raqobatdor bardosh bo'lish masalasi bu yerda turibdi. Raqobatga yo'l ochib, bular raqobat bilan rivojlanadi. Demak, kim yaxshi mahsulot ishlab chiqarsa, arzon mahsulot ishlab chiqarsa, u kengayadi, bozori kengayadi, chunki iste'molchi o'shani tovarini tanlaydi. Uni birov majburlab tayyorlamaydi. Bemalol olib kelaveradi Yevropadan ham, Yaponiyadan ham. Demak, u yo'l kira hisobiga, ozgina bo'lsa ham qo'shilma hisobiga, baribir u raqobat bardoshlikka ozgina imkoniyati kamayadi. Shuning hisobiga nima bo'ladi? Lekin imkoniyat raqobat bardoshlik yo'q emas. Shuning uchun ham bular majbur rivojlanishga majbur bo'ladi. Endi demak, agar bizda ham shunaqa monopoliya bo'lsa, hamma yo'q ochiq bo'lsa-yu, monopoliya rivojlanib ketsa juda yaxshi. Demak, bu o'sha monopoliya qolganlarni hammasini arzonligi tufayli sindiradi. Qulayligi, xizmat sifati tufayli sindiradi. Ya bular chegarani yopish orqali boshqalar raqobat bardosh bo'lmaydi. Ya'ni qo'shnilarni 2 barobar, 3 barobar qilib qo'yishdi. Bu butunlay boshqa mohiyatini tushuntir. Dumbil, dumbil, jurnalist, iqtisodchi dumbillar. O'kkelinga fikr tushuningga mantiq. İki hammanga, dumbanga tepaman hammangda hozir. Bu birinchidan. Mana masalan men Mahmudjon Qo'chqorov, sen ko'tarsang, Ilyos, mashhur bo'lib ketasan dunyoga. Birinchi bo'lib endi bari mashhur bo'lmasa shukr Jobbor birinchi olib chiqib qo'ydi. Men haqimda o'chirib yozdim. Telba olim deb. Senga 2 yil oldin aytganman, u tilni mana buna qilib obro'sini ko'tarish mumkin. Til bo'yicha biz monopoliya deyiladi. Til konferensiyalari, til ilmi bo'yicha dunyoda monopoliyaga egalaymiz. Biz boshqalarni bekitib og'zini yopish hisobidan kitoblarni faqat turk tilida o'qiysan, farsizmda yo arabizmda yo inglizizmda yopasan deb majburlash lozim. Unaqa bizda instrument ham yo'q. Haliga pantokis qilgandek. Bizda unaqa instrument yo'q. Bizning qudratimiz, nimamiz, bilganimiz kichkina. Lekin ilmimizda haqligi tufayli biz yengib chiqamiz. Xuddi haliga tovaring arzon bo'lsa, xizmating yaxshi bo'lsa, o'sha seni mahsulotingni nimalar iste'molchilar o'zlari tanlab seni boy qilgandek, seni tovaring sotib olsa, seni boy bo'lasan, sen ishlab chiqarishing kengayadi. Mahmudjon Qo'chqorov til ilmi ham inson tilini turk tillarini birlashtirishi u kelajagini ko'kragini ko'tarishdan tashqari monopoliya til monopoliyasiga aylanadi. O dumbil Ilyos, kellinga fikr tinglay mantiq. Monopoliya. Bizda klassik monopoliya yo'q. Bizda ishlab chiqaruvchilar rivojlanib, birlashib, tovarlarini yoki xizmatlarini sifatini yaxshilab, narxini kamaytirish hisobiga bozorni egallagan emas, ya'ni ixtiyoriy iste'molchilarning ixtiyoriy tanlovi asosida monopoliya shakllanmagan. Dumbil sobiq sovet yalang'i qayoqlari ko'rmaganda u och dumbillar. Shuni kapitalizmni ko'rib, biz ham shunaqa oligarx bo'lamiz deb turib, shartta chegaralarni yopganda o'zlari nomidan kirgan nimalarni egallagan, o'g'irlagan pullar uncha ko'p bo'lmagan. O'shanga nimani ochgan bo'lsa, o'shani tovarni olasan degan. Keyin-keyin u pullar yana o'g'irlab, gastarbayterlar puli hisobiga yana sekin o'zlari nomida o'zlarini investitsiyasini boshqalar nomidan ofshorlardan olib kelyapti. Ochgan yo'q. Och O'zbekistonni iqtisodiyoti investitsiyaga och nimaga? Tushunarlimi? Chunki bekitib qo'ygan. Agar u ular nomidan boshqalar mustaqil kompaniyalar kiradigan bo'lsa, birpasda yo ekologiyadan boradi, ishlamaydi, hech qachon radioaktiv moddalar tekshirmaydigan, Toshkentda nomer 1 iflos shahrini bo'lishini kutishtirmaydigan Mahmudjon Qo'chqorov olib chiqardi faqat boshqalar qilmaydigan ekologiya partiyasi boradigan ekologiyaga zarar keltiryapti. Yana bir qanaqa nimalar bir narsaga zarar keltiradi, yopib tashlaydi dumbil, dumbil kallanga fikr-fikringa mantiq. Bu anu Abdulla Abduqodirov degani ham yo tushunmaydi yo bilmaydi yo ilimsiz yo yashiradi bu ham. Endi hozir qaraylik endi. Demak o'sha yalang'oyoq kommunistlar monopoliyani lobby tufayli monopoliya bo'lgan, o'zlari lobbisi bo'lgan, teskarisi emas. U ishtonni boshinga kiyma Ilyos dumbil kellinga fikr tashlash. Bu himoya qilish bilan, bu ortga olish bilan ularni himoya qilish bilan tartibladi. Milliy rivojlanish bo'lmasligi kerak bo'ladi. Ya'ni keng imkoniyat berish kerak, keng imkoniyat berish kerak. Ya'ni hamon mas partiya raisi doim o'sha milliy kompaniyani, milliy sanoatni himoya qilish yo'lidan boryapti. Shaxsan tushunmayman bu qanaqa ikkita siyosat. Birinchi savolga javob beradigan bo'lsak, juda to'g'ri savol, savol uchun rahmat. Meni fikrimcha bu hozirgi sharoitni o'zgartirish uchun har bitta chet eldan kelgan mutaxassisni olib keldikmi, uni
deklarasiya paketiga sal e'tiborni kuchaytirishimiz kerak. Endi buni ovozini yana qo'yib o'tirmayman, o'zlaring ko'rib olasiz, ovoz yaxshi eshitilmayapti deyapsizlar. Ya'ni bu Abdulla Abduqodirov ham umuman birorta bir saviyali fikrini bilmadim. Bironta tizimli taklifini tahlilini ko'rmadim. Bu chet eldan kelganlarda deydi, biz vazir darajasida bosh nima masalasida ishlayapmiz. Ularga masalan quloq solmadim, 2 oy oylik berib qo'ydim. Quloq solmadim. Quloq solmaysan, solmaysizlar-da. Nimaga solmaysizlar? Chunki sizlarda u raqobat yo'q o'zingizda. Raqobat yo'q. Bitta nimadan iborat? Korxonalar o'sha nimalarning vazifasi uzatish, tepaga uzatish, o'g'irlash va uzatish. Ya'ni o'g'irlash va uzatish vigidni bo'lgan, ya'ni boyish yoki ishlash uslubi bo'lgan joyda Yevropani yo Amerikani mutaxassisini taklif qilishdan kerak emas. Xo'p, taklif qildi ham deylik, biron bir arzimas narsalarga, o'sha jarayonlarga, texnologik jarayonlarga, bir narsalarga. Lekin raqobatbardosh yaxshiroq mahsulotlarni ishlab chiqarish vigidni emas, chunki unga pul sarflash kerak. Mahsulot sifatini oshirish uchun, tannarxini arzonlashtirish uchun. Lekin shundoq ham qimmatga olyapti-yu, shundoq ham olyapti-ku, chunki izolyatsiya, tashqaridan tovarlar kirmaydi, mahsulotlar. Boshqalar raqobatbardosh bo'lolmaydi. Demak, bunga pul sarflash, mehnat qilishni umuman keragi yo'q. Uning uchun nima raqobatbardosh kadrlarni o'zi agar Amerikadagi, Yevropadagi ochiq bozor raqobatga asoslangan iqtisodiyot bo'lsa, ya'ni chegaralar ochilgan bo'lsa, qo'shnilar investorlarga ochiq bo'ladigan bo'lsa, u rivojlanmaydigan kompaniyalar o'z-o'zidan o'ladi. O'shaning uchun u kompaniyalar egalari men aytdimki, o'zini savodsiz jiyani, bolasi yoki bo'lmasam klanchini, tanishini olib tashlaydi-da, uniga bitta begona yetimchani qo'yadi, chunki bo'lmasa korxona yopilib ketadi. Raqobatga bardosh bera olmaydi. Bu O'zbekistonda raqobat yo'q-ku. O'sha Artelga raqobat bormi? GMga raqobat bormi? Yo boshqa kompaniyalarga raqobat bormi? Yoki siyosiy raqobat bormi? Yoki ilmda raqobat bormi? Masalan, iqtisod bo'yicha takliflarimni bu ko'rmaganmi bular? Ko'radi, ishlatadi, kerak bo'lsa foydalanadi. Lekin gapirmaydi. Buttali Jahongir Muhammad ko'rsa. Chunki hattoki muxolifatda ham raqobat yo'q. Meni hozir trollar bilan qo'shqo'r bir narsa deyapti, bir narsa deyapti. Mana o'zi bo'lsa, birovlar ana Hamid Sodiq nima deyapti? Mana o'zini sen buningga ketaylik. Mana o'zini aytaylik. Bunga qilda yangi fikr bera oladigan kadrlar bor. Emasmi? Bu ketadagi suhbatimizda o'sha uxlab nimada tushasiz. Sizga ketsa o'sha xonadagi filmni ko'rmasak. Xonadagi katta film bordi, lekin ko'rish xohlamaymiz ishlaringiz. Bu Hamid Sodiq aytyaptiki, buni shunga o'xshatamanki, xonada katta fil bor, fitratda aytdim deyapti. Katta fil bor, uni ko'rmayapsiz yo ko'rmaslik qolyapsiz. Qo'chqorni ham ko'rmayapsan. Qo'chqorni ko'rgansan, lekin qo'chqorni ko'rib turib fikrlarni olyapsan o'sha qo'chqordan, lekin qo'chqorni ko'rmayapsan. Jahongir Muhammad qo'yish kerak deyapti. Bittasi aytyapti, bularni nimalarni qochirish kerak deyapti. Bittasi yo bizni o'rnimizga u qochirib qo'yadi, kerak emas deyapti. Shunaqa boshqa hech narsa yo'q bu yerda. Darsga ketamiz. Buni ko'rish kerak. Mana siz axloqiy raqobat. Lekin bu ham muhim, chunki odam inson aqlli bo'lishi mumkin, lekin tizim ibora bo'lishi kerak. Buning uchun tizim kerak. Ya'ni agarki masalan tuman hokimlari, mana nechidan beri aytamiz, tuman hokimlari, viloyat hokimlari, birinchi tuman hokimlari. Ana o'sha siyosiy madaniyat shakllangandan keyin viloyat hokimlari. Bu doim oldingi nima ma'muriyat nima deydi? Ma'muriyat bir narsa deydi hozir buni bitta nimasi bor-da, kulchi o'zlari bor. Hozir ko'ring. Ular o'zlariga intellektual kapital yuklasin, ya'ni asosiy kadrlar bu jamiyatning ehtiyojlarini malakali angash bog'lariga kanallashtirish emas, jamiyatni imkon qadar nazorat qilish vazifasidir. Shuning uchun eng o'sha birinchi ma'muriyat davridagi qudratli shaxslar uni kimligini bilamiz, ya'ni kuch ishlatar tizimlari va ularning rahbarlari edi. Bugungi kunda mana kitob kulti shakllari boshlayapti, intellekt shakllar, ya'ni intellekt kulti shakllari boshlayapti. Tizim shunday bo'lishi kerakki, ikkita narsa bo'lishi kerak. Birinchisi, insonlar o'zlariga intellektual kapital yuklasin, ya'ni kitob o'qisin, nimadir o'rgansin, birorta sohani tanlagan sohasi bo'yicha erinmasdan, qo'rqmasdan o'ziga o'sha yaqinlari, oilasi, farzandiga o'sha sarmoya kiritsin. Va ikkinchisi, shuni tizim bo'lishi kerakki, mana shu bilimlarni maksimal darajada amalga oshirish uchun yoki qondirilish uchun, malakali o'sha kanallashuv uchun imkoniyat bo'lishi kerak. Bu aytyaptiki, oldingi ma'muriyat davrida, ya'ni oldingi prezidenti davrida deyapti. Fikrlarni kanallash bo'lgan bir narsa. Xuddi hozir unaqa kanallash yo'qdi. O Kamoliddin Rabbimov, meni fikrlarimni nimaga kanallayapsizlar bo'lmasa, yopyapsizlar? Nega? Bu hech qanaqa ochiq
fikir rakabatı yem yok bir yerde. Yine bu çalgı peş. Yine o şey tamam. Bu hemmesi bir tinge erzimeydi bu fikirler. Onun muhiyatına çıkıyor. Yani bu sistemin muhiyatı. Yani sizimli muhiyatı ne kadar ibaret. Bu rivojlanmaslik formulası da o'g'irlik qilish ve xalqni chalg'ituvchi sizlarga o'xshaganlarga ozgina suyak tashab qo'yish vigidni kim raqobatbardosh mahsulot va sifatlar ishlab mahsulot yoki xizmat yaratishdan ko'ra boshqa hech qanaqa nimasi yo'q. Endi dalcha ketamiz. Bu asosiy mohiyati u nima tahlilchi Kamoliddin Robbiy ikkala quloqingiz bilan ham eshitib oling, men haligi Jonga Muhammadga aytaman. Tizimli tahlil qiling. U korxona darajasida, hokimlar darajasida emas, daji prezident darajasida emas. Tizimli tahlil degani nima uchun? Qo'chqor familiya nimasiga javob bering. Bu jamiyatda o'g'irlik qilish va uni yopish, ya'ni yashirishda xalq chalg'itish vigidni kim o'sha mahsulot raqobat bardosh mahsulot yoki sifatli mahsulot yoki xizmat yaratishdan ko'ra. Mana shundan iborat bu rivojlanmaslik formulasi. Uni avtori nima uchun endi kerak emasligi haqida gapiryapman. Bu dumbillar qochishga tayyorlayapti, lekin meni gapni qilmayapti. Endi dars ketamiz. Mana uni narigisini eshitaylik. Qadirovni. Bizni jamoat bilan gaplashishdagi no'noqligimiz deganini rahmat Alisher Qodirov, rahmat sizga. No'noq degan so'zni menga eslatganingiz uchun, chunki men multfilmlar ham eslayman, bu fikri yo'q, fikringa kalla, kallangan fikr, fikringa mantiq, bu hech qanaqa fikr yo'q, hech narsani o'rganish ham mumkin emas. Bularda na ilm bor, na vijdon bor. Chunki agar ilm yo'q bo'lsa, har qalay kechirimli, lekin ilm yo'q bo'lib turib ham shunaqa sentral kanallardan, tahlil dasturlaridan chiqib turib egallab olib chiqayotgan bo'lsa, bu vijdonsizlik. Demak, bu kechirim bo'lmaydi buni ham. Undan ham yomoni, agar bilib turib ular yashirayotgan bo'lsa, undan ham yomon xalq chalg'itish. Ikkala holatda ham bular vijdonsiz. Demak, davay, bu aytyapti, no'noqligimiz deyapti. No'noqliklaring to'g'ri, Alisher Qodirov no'noqman deb tan oldi. Endi no'noq so'zining etimologiyasi. Alisher Qodirov no'noq. Yana bir marta aytaman, Alisher Qodirov no'noq. Uchinchi marta aytaman, Alisher Qodirov no'noq. Endi no'noq so'zining etimologiyasi. Kecha 10 dedim, eng baland. 10 ta barmog'imiz oxirgisi 10 bo'ladi. Baland, eng ko'p, katta, o'shaning uchun 10 balanddan bo'ladi. O'shaning uchun sonning yuqorisida o'shanga qotgani qo'n bo'ladi. Yoki bo'lmasam odam otga qo'nar, lekin u qani ke deydi o'rislar, u qo'n bo'ladi. Va hokazo endi von bo'ladi. Agar 10 bo'lmasa, endi o'zingni deb turadigan bo'lsang, agar o'zing ixtiyoriy kirib kelsang, von degani ko'rsatadi, ya'ni uzoqlarga pasayishga yo'natadi, ya'ni seni pastga qaratadi. Undan tashqari non degani ham bu 10 ham katta, ham yuqori, ham sifatli degan ma'noni keltiradi. O'shaning uchun bo'ladi 10 von bo'ladi. Endi bon hali ingliz tilidagi bon e o'sha suyak baland qilish ma'nosi, lekin latin tilidagi bon bonsoir deydi-ku fransuz tilida. Ya'ni xayrli tun deydi-ku. Bon degani bo'ladi 10, yaxshi degani. Yuqori kayfiyat, yuqori nima? Yuqori samaradorlik. Eng yaxshi narsalarni 10 deysiz. Ovqat tanlaganingizda nimani olasiz? Eng kattasini olasiz. Hayvon ovlaganingizda nimasini qolasiz? 10 ini, eng kattasini ovlaysiz. Demak, menga kattasi deysiz. Qan tanlasangiz ham kichkinaligingizda kattasini tanlaysiz. Ya'ni kattasi yaxshi ma'noda. O'shaning uchun bon bonsoir degandagi bon yaxshi degan ma'noda yoki bonita deydi chiroyli qizlarni. Endi non uni teskarisi. Non degani past yoki juda ham past degan ma'noda. Ya'ni non oqmiz degani oq doim degani. O o'sha osmon qotgan, doim qotgan, ya'ni doimiy degani. O'shaning uchun moq degan so'z o'zbek grammatikasida o'tgan zamon, hozirgi zamon, kelasi zamon, zamon noma'lum, har doim universal degani. Har doim degan ma'noda. Endi oqni chiqarganman, nima uchun oq qog'oz, nima uchun oq qildim, nima uchun oq soch, nima xizmatkor, nima uchun oq madaniy oqartuv, nima uchun doim oq, hammasini chiqarganman. Demak, non oqdagi oq tushunarli. Non degani demak biz o'sha hech narsani eplolmaymiz, pastmiz, hech narsaga yaramaymiz deyapti, sifatsizmiz deyapti.
Demak, Alisher Qodirov o'sha partiyaning rahbari sifatida nunoqligini, impotentligini, salohiyatsizligini tan oldi. Bu hozirgi aytayotgan mana masalada emas. O'sha axborotdagi xalq bilan gaplasha olmaslikdagi nunoqlik emas. Umuman iqtisodiyotni rivojlanish, uning mexanizmlarini tushunmaslikdagi nunoqliklaring bor. Ya'ni tizimni tahlil qilmasliklaringda, ya'ni mamlakatni rivojlantirish strategiyasini ishlab chiqara olmaslik chiqarishdagi nunoqliklaring. Eng muhim o'zlaringda vazifalaringda nunoqliklaring, ya'ni salohiyatsiz, impotent, yana nima deydi? Nunoqda endi sinonimlarni aytibman. Nun degani o'ndi teskarisi emas degani. Kun inkor, ya'ni pasayish kerak u ataylab zakonda oldi, zakinga. Nun degan demak, nunoqdagi nun demak biz salohiyatsizmiz degani. To'ppa to'g'ri. Alisher Qodirovga rahmat, nunoqligini tan oldi. Bitta Alisher Qodirov emas, butun boshqaruv tizimi fasizmni fasizm asosida rivojlanmaslik formulasida faoliyat qilayotgan butun boshqaruv tizimi bu nunoq. Alisher Qodirovga rahmat do'stlar. Yashasin Alisher Qodirov. Hayr salomat bo'lsin.